Hurmatli o'quvchilar, Data ta'lim stansiyasida navbatdagi dars jarayonlari boshlanmoqda. O'z sinfxonangizga kirib, tayyorgarlik ko'rishingizni so'raymiz. Data ta'lim stansiyasi jamoasi sizni yaxshi ko'radi. Assalomu alaykum. Ismim Iqbol Masharipova. Media sohasida 6 yillik ta'lim berish, o'qituvchilik sohasida 2 yillik tajribaga ega oliy ma'lumotli jurnalistman. Shu kungacha MyFive mening yurtim telekanalida boshlovchi va muxbir sifatida ishlaganman va jurnalistlar maktabida ustoz sifatida dars berganman. Qolaversa, turli tashkilotlarda media bo'yicha o'rinbosar bo'lib ishlaganman. Bugungi kunda esa Data ta'lim stansiyasida HR mutaxassis sifatida ishlab kelyapman. Jurnalistlar maktabida 200 nafarga yaqin o'quvchilarga jurnalistika sirlarini o'rgatganman. Media sohasida ishlaganman. Ko'ra media sohasida ishlashni o'rgatish murakkabroq. Sababi siz o'zingiz faoliyat yuritayotganingizda, o'zingiz media mahsulotlar tayyorlayotganda siz faqat o'zingiz uchun javobgarsiz, o'sha tayyorlayotgan mahsulotingiz uchun javobgarsiz. Lekin siz kadr tayyorlayotganingizda bunda siz bir vaqtning o'zida bir necha insonlar uchun ular qanchalik siz o'rgatayotgan fanni o'zlashtiradi va kelajakda mana shu fan bo'yicha amaliyotda bilimini qanday qo'llay oladi, mana shu narsa bo'yicha mas'uliyatni bo'yningizga olasiz. Albatta, bu mas'uliyat jihatdan qiyin. Qolaversa turli xil o'quvchilar, turli xil xarakter, turli xil kayfiyatda kelishadi. Ularni darsga moslashtirish, diqqatini jalb qilish va o'sha e'tiborini dars davomida 3 soat davomida ushlab turish murakkab narsa. Men uchun buning yechimi o'quvchi bilan do'st bo'lish. Kurs so'ngida o'quvchilar to'g'ri, aniq, tiniq, ravon nutq so'zlashni, ssenariy yozishni, matn yozishni, kadrda o'zini to'g'ri tutishni, to'g'ri harakatlar qilishni, intervyu uchun to'g'ri savollar berishni va o'z umuman brand face bo'lish uchun kerakli ko'nikmalarni olishadi. Qolaversa, men kurs davomida har doim birinchi navbatda o'quvchilarni dunyoqarashini kengaytirishga harakat qilaman, ongini o'stirishga harakat qilaman, chunki aynan dunyoqarashi keng inson va ongi yaxshi rivojlangan inson har qanday sohada o'zini olib keta oladi. Ya'ni bu brand face sohasi bo'ladi, marketing sohasi bo'ladi, jurnalistika sohasi bo'ladi yoki boshqa sohami, dunyoqarashi keng bo'lgan inson har doim muammolarga oson yechim topadi va qanaqadir qiyinchiliklarni oldida o'zini yo'qotib qo'ymaydi, yangi narsalarni tez o'zlashtiradi, insonlar bilan yaxshi kelisha oladi, yaxshi chiqishib keta oladi va o'z umuman hayot davomida unga yangi narsalar har doim oson bo'ladi, muammolarni hal qilish oson bo'ladi va shuning uchun ko'pincha kurs davomida o'quvchilarni kitob o'qishga chorlayman va umuman mana shu insonni ongini o'stirishga sabab bo'ladigan ko'p texnikalar bor va mana shular bilan shug'ullanishni biz yo'lga qo'yamiz. Inson nutqida shunaqa bir endi ularni parazit so'zlar deb ataymiz. Qanaqadir ortiqcha tovushlar bo'ladi va ular o'sha inson nutqini ko'pincha yoqimsiz qilib qo'yadi. Ya'ni u insonni eshitish qiyin bo'ladi. Ana shunaqa parazit so'zlarda foydalanadigan yoki ortiqcha tovushlarni qiladigan inson, misol uchun qilib gapiradigan insonlarni eshitish qiyin bo'ladi va kurs davomida biz mana shulardan xalos bo'lishni ham o'rganamiz. Bu esa nafaqat media sohasida ishlaganda, balki umuman kundalik suhbat davomida, kundalik siz qanaqadir suhbatlarga borganingizda, ishga joylashayotganingizda, prezentatsiyalar qilayotganingizda, taqdimot qilayotganda hamma joyda chiroyli nutq gapira olish qobiliyati insonga ko'mak beradi. Kursga kelayotgan o'quvchilarga bitta talab bo'ladi: ishlashga va mehnat qilishga tayyor bo'lib kelish. Ya'ni bu juda oson bo'ladi, tezda yulduz bo'lib ketaman degan fikrda emas, balki bu narsa uchun mehnat qilish kerak, harakat qilish kerak, o'z ustimda ishlashim kerak degan fikr bilan agar o'quvchi keladigan bo'lsa, uni tezroq mana shu sohada o'zini topishi oson bo'ladi. Chunki har qanday muvaffaqiyatning ortida, har qanday buyuk natijalarning ortida albatta tinimsiz mehnat va harakat yotadi.